Telegram yoruklardagi mashinliklar kimni joniga tekkan bo'lsa, albatta ushbu videoni oxirigacha ko'radi deb o'ylayman. Chunki ushbu videoda o'sha mashinliklardan qanday aldanmaslikni va ularni qanday aniqlashlikni batafsil tushuntirib o'taman. Shuning uchun o'zingizga foyda bo'ladigan videoni oxirigacha ko'rishni tavsiya etaman. Xullas, hammaga salom. Sizlar Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsizlar va ko'pchilik so'ragan video mashinliklar ko'p guruhda o'shalardan tozalang deyishdi. Bu albatta menga hech kim mashinliklardan jalba qilayotgani yo'q albatta. Agar da mashinliklardan jalba qilgan odamlar bo'ladigan bo'lsa, men ularni o'sha mashinliklarni masalan blok qilyapman. Har doim kim isbot bilan ko'rsatsa, isbot degani masalan shunchaki qanaqadir TV hamyonidan pul yechilganligini skrinshotdan tashab turib, mana shu odamga pul o'tkazdim, u aldada deyishlik bu isbot bo'la olmaydi do'stlar. Xullas, mayli, u gaplarni chetga suramiz va bir boshdan tushuntirib o'tadigan bo'lsam, oldi sotdi qilayotgan paytingizda nima qilishingiz kerak? Birinchi bo'lib odamni username bormi? Masalan, username bor, ko'rib turibsiz. Mana bu odam va qiladigan ishimiz bu yerdan get my ID degan bot mavjud. Telegram username'larni ID'sini bizga ko'rsatib beradigan bot hisoblanadi. Aynan ushbu bot kerak bo'ladi. Guruhga o'tamiz. Biz savdo qilmoqchi bo'lgan odamimizni yoki lichka yozgan bo'lsa ham shunchaki xabarini ushbu botga perslat qilishimiz kerak bo'ladi va ko'rib turganingizdek bu odamni ID'sini ko'rsatib berdi. Bu nima uchun kerak? Odam masalan mashinnik bir marta kimnidir aldaganidan so'ng u nikini o'zgartirishi mumkin va username'ini ham o'zgartirishi mumkin bo'ladi. Lekin o'sha odamni ID'si o'zgarmaydi. Biz mana shu ID orqali keyin bilishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni qanday bilamiz? Masalan, kimnidir aldagan bu odam, masalan, lekin siz bilmaysiz. Nima qilishingiz mumkin? Men hozir masalan kanal ochaman. Ko'rdingizdek, kanal ochdim. Qora ro'yxat Pro degan. Ushbu kanalga men masalan mana bu odamni, masalan, kimdir menga mana shu odam mashinnik deb isbotini keltirib beradigan bo'lsa, buni ID'sini kopirat qilib olaman va ushbu guruhga o'sha skrinshotlar, ya'ni sizlar jo'natgan skrinshotlar isbotlar bilan birgalikda tashlayman. Mana shu odam mashinnik. Mana shuncha pulga uxlatdi kimnidir deb. Va siz nima qilishingiz mumkin bo'ladi? Bu kanalni silkasini men mana bu kanalga tashlab qo'yaman va siz kirib bu yerdan savdo qilmoqchi bo'lgan odamingizni hozir aytib o'tgandek, masalan, mana bu botga xabarini perislat qilasizlar va ID'ni kopirat qilib olib mana bu kanalga kirib bu yerdan poisk izlab ko'rishingiz mumkin bo'ladi va bu yerda agarda o'sha odam mashinnik bo'ladigan bo'lsa, ko'rib turganingizdek xabar chiqadi, o'sha odam mashinnik deb chiqadi va o'sha odam bilan savdo qilmaysiz. Ya'ni saqlanib qolishni bitta yo'li va bundan tashqari odamlarda yana bitta yo'li, bu bilan cheklanib qolinmaydi. Ya'ni shunchaki ID'sini ko'rdim bo'ldi emas, chunki odamlarda multi account bor, ya'ni USA nomerlari bor yoki bo'lmasa boshqa rus raqamlarigami, polsha raqamlariga account ochib olgan odamlar mavjud. Yoki 5-10 rublga kimdirlar masalan account ochib olib mashinniklik ham qilishi mumkin bo'ladi. O'shaning uchun nima qilishingiz kerak bo'ladi? Siz savdo qilayotgan odamingizga aytasiz. Uni nastroykasida masalan telefon raqamini ko'rsatib qo'yish degan funksiya mavjud. Nastroykaga kiradigan bo'lsa, o'zi topadi. Ko'pchilik biladi albatta, bu yerda telefon raqamini ko'rsatib qo'yish degan joyga hamma deb bosib qo'yadigan bo'lsa, hammaga, ya'ni bizga ham ko'rinib turadi telefon raqami va o'sha orqali bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Agarda o'zbek raqami bo'ladigan bo'lsa va albatta anti-scam qaror ro'yxatida o'sha odam yo'q bo'ladigan bo'lsa, o'sha odamni ID'si qo'rqmasdan, o'sha 80%, 90%ga qo'rqmasdan albatta savdo qilishingiz mumkin bo'ladi. Agarda o'sha raqam, o'sha odam telefon raqamini bermasa yoki berilgan telefon raqam bu yerda o'zbek telefon raqami emas, o'sha Polsha bo'ladimi, Amerika bo'ladimi, boshqa rus raqamlar bo'ladigan bo'lsa, biroz ehtiyot bo'lishingizni tavsiya etaman. Chunki 5-10 rublga raqam olib turib, mashinniklik uchun fake account ochib olgan bo'lishi ham mumkin. O'shaning uchun tavsiya etaman, oldi sotdi qilayotganda faqat o'zbek raqami bo'lishligini kuzatasiz va qaror ro'yxatda yo'q ekanligini tekshirib ko'rasiz albatta. Va bundan tashqari Get My ID botiga bu yerda hozir username yo'q odamlarni topmadim. Username mana bu odam bor ekan. Masalan, buni perislat qiladigan bo'lsak, bu yerga bu odamning ID'si chiqmaydi. O'shaning uchun nimaga chiqmadi ID'si, menga o'xshamayapti demasliklaringiz uchun buni ham aytib o'tyapman. Bu odamga aytasiz, aytib o'tganim username qo'ydingiz va telefon raqamingizni menga ko'rsatdingiz. O'shandan so'nggina biroz qo'rqmasdan oldi-sotdi qilishingiz mumkin bo'ladi. Ungacha hamma tavakkal o'zingizni bo'yningizda, o'zingizning zimmangizda bo'ladi. Aldanib qoladigan bo'lsangiz, albatta uni username'larini o'zgartirib, niklarni o'zgartirib tashlaydigan bo'lsa, uni topishni men topib bloklashim ham qiyin bo'ladi albatta va boshqalarni ham keyin aldashligi mumkin. Shuning uchun savdo qilayotgan paytingizda aynan username qo'yishligini, telefon raqam ko'rsatishligini va
o'sha username orqali ID'sini aniqlab turib, mashinaga klik qiladigan bo'lsa, menga jo'natadigan bo'lsangiz, isbotlari bilan men qora ro'yxatga qo'shib qo'yaman. Boshqalar mana bu 3000 ta odam bu yerdagi aldanmasligi uchun albatta. Xullas, agar o'zingiz masalan o'sha narsani aniqlashga kirishmayapsizmi, demak, o'zingiz ham qandaydir mashinaklik usullaridan foydalanayotgan bo'lishingiz kerak. Shuning uchun bu narsani, ya'ni mashinaklarni yo'qotishga harakat qilmayotgan bo'lishingiz mumkin. Bu albatta mening fikrim. Agarda masalan ko'pchilik bu yerda to'g'ri bo'lganida, masalan menga isbotlarni tashab, mashu mashkalarni yo'qotaylik deb harakat qilishgan bo'lar edi deb o'ylayman. Xullas, menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Oldi sotdi qilayotganda ehtiyot bo'ling. Men oldi sotdilarga javob bermayman albatta. Bu guruh oldi sotdi qilish uchun ham ochilgan emas, faqatgina tajriba almashish uchun, ya'ni kim qaysi saytda ishlayapti, qancha ishlayapti, qanday qilib ishlayapti, o'shalarni bir-birlariga biroz suhbat asosida tajriba almashish uchun ochilgan guruh hisoblanadi. Xullas, agarda kim yana boshqa usullarni biladigan bo'lsa, mashkalarni aniqlashni yoki ularni yo'qotishni kommentariyada fikrlarini kutib qolaman. Albatta yozib qoldiring. Hammasi yo'qib chiqib, iloji boricha javob berishga harakat qilaman. Xullas, kanalga obuna bo'lib qo'ying, foydali videolarni o'tkazib yuboring va hamma yomon salomat bo'ling.